Assalomu alaykum akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Ertaman ishlarimizni boshlab oldik. Damas mashinamizni olib qo'ygandik. Bu mashinamizga to'rtta premium Falcon ballonlarimizdan qo'yib berdik. 175 70 13 to'rtburchak qirrali to'rtta yo'lli original ballonlarimizdan chiroyli qilib установка qilib, diskalarga qora краска lar sepib berdik. Premium. Kimga shunaqa ballonlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Краска lari ham juda ham chiroyli chiqdi. Barcha faslga ketadi. Eko original pechatlari bor. To'rtta yo'lli. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilib kelaverasizlar. Chiroyli qilib, o'ta ham arzon narxlarda ishlaringni bitkazib, sifatli qilib beramiz. Like bosib, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin, akalar, ukalar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida joylashgan Kaptarli bozor. Kelaverasizlar, akalar, ukalar.